erkaklarda uchraydigan kasallik prostata shamollashi prostata bezi yallig'lanishi peshobga tez tez qatnash tomchilash achishish ikkilamchi bepushtlik jinsiy zaiflik tez bo'shanib qo'yish holatlari kuzatilsa darhol turkiyalik urolog yunus tur bilan bog'lanib o'z muammolaringizga barham bering ma'lumot uchun 55 besh kodi bilan besh yuz uch yigirma ikki nol nol raqamlariga qo'ng'iroq qiling ha aytgancha turfa olam kanali nomidan murojaat qilgan bemorlarga chegirmalar mavjud shu mahsulotni turfa ola, olamdan olib ichdim zo'r ekan shoshiling ellik besh kodi bilan besh yuz uch yigirma ikki nol nol assalomu alaykum qadrdon muxlis siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfa olam ispaniyani elpaiz agentligini axborotiga ko'ra yigirma 22. oktyabr kuni ukraina armiyasini donetskdagi ikki brigadasi aniqrog'i bir yuz o'n to'qqizinchi va bir yuz o'n oltinchi brigadalari kiyevdagi armiyani muqarrar o'limga yuborishdan o'zga hech narsaga yaramaydigan shtabni buyrug'ini bajarishdan bosh tortib mudofaa qilayotgan hududini tashlab chekinishga qaror qildi elpaizga ko'ra kiyevdagi bosh shtab frontda kamida nafardan ortiq askar tayanch nuqtani tashlab ketgani uchun qattiq g'azabga keldi ammo kiyevni ayni paytda ko'nikishdan o'zga chorasi yo'q boisi doneskdagi bir yuz o'n to'qqizinchi va bir yuz o'n oltinchi brigadalarni o'q ok dorisi ham oziq ovqati ham tugab bo'lgan bundan tashqari brigada qo'mondonlari o'z qo'l ostidagi askarlarni hayoti uchun javobgar sanaladi va tabiiyki ular general sirskiy kabi qassob emas bunga esa yozib qo'ying yigirma ikkinchi oktyabr kuni donesk fronti dan ikkita yirik brigadani chekinishi isbot bo'ldi endi fakt rossiya armiyasi 22 ikkinchi oktyabr kuni algovka lubimovka qishloqlarida o'z bayrog'ini o'rnatib rusская кnplka qishlog'iga kirib borgan chisov яr janubida esa rossiya armiyasini espaniola guruhi sakson sakkizinchi ko'ngilli brigada bilan birgalikda grigorovka qishlog'ini egallab ukraina qo'shinini qurshovga olgan bundan tashqari donetsk xalq respublikasi hududida harakat qilayotgan rossiya armiyasini janub bo'linmasi novasalovaa qishlog'ini qo'lga olib ukraina armiyasini 3 brigadasini teren torskaya qizil limanga amalga oshirgan hujumlarini qaytargan endi slovakiyalik yevroparlament deputati lyubosh blaxani Rossiya aktivlarini ukrainaga kredit sifatida berilishiga e'tiroziga to'xtalamiz velt agentligini bildirishicha yevroparlamentni slovakiyalik deputati lyubosh blaxa rossiyani muzlatilgan pullarini kiyevga berilishi munosabati bilan mazkur holatga o'z e'tirozini bayon qilgan blaxaga ko'ra hozirgi vaziyatda masalaga yagona yechim moskva bilan muzokarani boshlash sanaladi va rossiyani aktivlarini ukrainaga berilishi jahon davlatlari orasida yevropa ittifoqi xususan g'arbga bo'lgan ishonchni nafaqat so'ndiradi balki butunlay yo'q qiladi lubis blaxaga ko'ra yevropa ittifoqi tepasida o'tirganlar ukraina urushini to'xtatish haqida urush boshlangan kundan e'tiboran bir marta ham og'iz ochmadi ular faqat kiyevga kim qancha qurol bilan kim qancha pul beradi degan savollarga javob izlashadi aslida yevropa ittifoqi eskalatsiyani kuchaytirish emas uni to'xtatishni o'ylash kerak edi lyubish blaxani yakuniy xulosasiga ko'ra rossiyani aktivlarini ukrainaga berilishi borib borib mojaroni jahon urushiga aylanishiga olib keladi ammo ukraina urushi jahon urushiga aylanib bo'lgandan keyin hozir kiyev uchun pul to'playotganlar yevropa uchun pul topolmaydi sababi yevropani qurollari ham pullari ham ukrainaga ketdi slovakiyalik yevroparlament deputati lubish blaxani aytganlariga esa tushungan tushundi endi eron prezidenti ma'sud pazishkiyonni amerika qo'shma shtatlari qaramligidan yer sayyorasini xalos bo'lishi borasida bildirgan fikrlariga o'tamiz diqqat bilan eshiting ma'sud paziishkiyonni bildirishcha BRICS ayni paytda jahon davlatlarini amerika qo'shma shtatlari nazoratidan chiqishi uchun yagona yo'l sanaladi negaki briksda hamma o'z ovoziga va o'z o'rniga ega qo'shma shtatlar shu kunga qadar tuzgan ittifoqlarni barchasida esa faqat vashingtonni manfaatlari birinchi o'rinda turadi ma'sud pazishyonga ko'ra dunyo davlatlarinin yetmish foizi brixs tarkibiga kirgan kun qo'shma shtatlar dunyo siyosiy xaritasidagi o'z uz o'rnini o'zgartirgan kun sifatida tarixda qoladi sababi o'sha kun amerika qo'shma shtatlari bir necha mayda mayda davlatlarga bo'linib ketadi agar ungacha amerika okean ostiga g'arq qilinmasa albatta eron prezidenti ma'sud paziishyonni bu tarixiy gaplarini esa oq uyni qora minbarigacha yetib borgani aniq endi polshani poznan shahridagi rossiya konsulligini rasman yopilganiga oid xabarga o'tamiz misl polska agentligini ma'lum qilishcha, 22 oktyabr kuni polsha tashqi ishlar vaziri radoslav sikrskiy rasman rossiyani polshani poznan shahridagi konsulligini yopganini e'lon qilgan Radoslav sikrskiyga ko'ra 22 oktyabr kunidan e'tiboran rossiyani poznandagi konsulligi xodimlari mamlakatni zudlik bilan tark etishi shart sikerskiyni bu harakati moskva va varshava o'rtasidagi so'nggi aloqa ayblarini ham uzilganidan daraklik beradi turfa olam bilan qoling siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda